kim birinchi bo'lib bu vazifani bajarib bo'ladi degan musobaqa bo'ladi. Birinchi qo'llaganda musobaqa bo'lmaydi? Yo'q. Lekin hozir musobaqa bo'ladi. Qani qaysi biringiz uddaburon ekansiz? Endi topshiriqni eshitamiz. Topshiriq: skripkani qistirishdan boshqa 10 ta vazifasini yozing. 1 daqiqa ichida ketdik. Skripkani qistirishdan boshqa 10 ta vazifasini yozing. Rezinka o'tkazish o'yladilar shekilli. Kim birinchi bo'ladi? Mutaxassislar juda ham ko'p. 3, 2, 1. To'xtatdik. Hamma ruchkani qo'yadi. Kimda eng ko'p bo'ldi? Nechta? 6 ta. 6 tadan ko'p yozganlar bormi? Xo'p, bo'lmasam sizni tinglaymiz yana bir marotaba. O'zim tasavvurim. Aha, marhamat. Ilgich. Aha. Endi bir og'iz ilmi mana bu. Ko'rsatmalar aytamiz. Zo'r. Temirsim. Aha. Ochib tashlasak otasizmi? Aha. Zo'r. Toshni qashlash uchun kerak. Zo'r. Agarda bo'lsa to'kni o'tkazib beradi, to'k o'tkazib. Zo'r. Sim bog'lagich, ikkita metalni bir-biriga bog'lash uchun. Barakalla. Kavlaş uchun biror narsani chiqarib, kavlagich vazifasini foydalansak bo'ladi. Ey qoyil, qarsaklaringiz. Endi bularda berilmagan kimda qanday variantlar bor? Sizni eshitamiz. Birinchi, keyin sizni, keyin sizni. Marhamat. Tigma qadash. Aha, yaxshi. Keyin nega tigma qadash dedi? Yaxshi. Keyin stiplarlarni ham qadash mumkin-ku? Foydalanamiz. Xo'p. Yana? Qoyil, zo'r. Keyingisi, hozir yozishga ulgurmadim, o'ylab turdim. Kir yoyganimizda ham zo'r qarsaklaringiz. Hozir nechta yo'nalishlar chiqdi? Aynan skripkani qistirishdan boshqa foydalansa bo'ladigan. 20 ga yaqin. Hali o'ylasangiz, undan ham ko'p chiqadi, to'g'rimi? Hozir nima ro'y berdi? Barakalla. Hayotda muammoli vaziyatga duch kelganda shu vaziyatdan qaysi yo'l bilan bo'lsa ham chiqish ko'nikmasini, immunitetini solish uchun bitta yo'nalish foydalanadi. To'g'rimi? Skripkada va bu mavzuni siz yana kengaytirib boshqa yo'nalishlarda o'zingizni mavzuingizga oid bo'lgan qandaydir predmet olasizmi? Qandaydir bir voqelikni olasizmi? Qandaydir bir holatni olasizmi? Farqi yo'q. Uni 10 ta ko'rinishini, 10 ta holatini, 10 ta bo'lishi mumkin voqeligini yozing. Demak, bolalar o'sha vaziyatni, o'sha predmetni, o'sha holatni 10 marotaba tahlil qilib, fikrlash doirasi kengaygan holatda uni yana ham rivojlantirishi mumkin. Bo'ladi. Bu orqali biz bolalarni so'z boyligini oshishiga qo'limizda